Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Hamma joyda savdo bo'ladi. 2024-yil 3-oktyabr hafta kuniga payshanba haftada bir marta bo'ladi. Bir nima desam, buqalar makoni desak ham bo'laveradi. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Mana Qirg'iziston buqalari ham xudo xolasa to'lib toshib ketdi. Mana bemalol endi savdo qilib, tanlashib oladigan payt keldi. Xudo xolasa biz sigir bozorida, bo'g'oz bozorida, kunajim bozorida tugatdik obzor qilib. Keyin bu yoqqa o'tdik, bo'g'oz bozorlarida ham boshladik. O'zingizlar ko'rib mazza qilasizlar, xudo xolasa etap-metap chiqadi. Albatta birinchisiga sigir, bo'g'oz, kunajim bo'lib bir qism chiqarsak, ikkinchi qismida mana xohlaganingizlar, kattaroq novvoschalar ham, kichkinaroq novvoschalar ham, mayda oddiy yemga tashlaydigan, baqiladigan, uzoqroq yetaladiganlari bor. Bizi kanaldan uzoqlashmasanglar bo'ldi. Sizlar qo'llab-quvvatlab tursanglar, like ko'proq bosib tursanglar, biz juda ham xursand bo'lib, bizga yana motivatsiya bo'ladi. Ko'proq harakat qilamiz, ko'proq chiqarishga. Xudo xolasa. Bizi kanaldan umuman uzoqlashmanglar. Hali zo'rlari, hali yaxshi videolar hali oldinda. O'zingizlarni asringlar, kelib savdo qilib olaverasizlar mana bozorda. Mana bunga lutfas 10.5 million mana shunga savdo qilyapti. Hozir 10.5 million beryapti. Hali bergi yo'q. Albatta Qirg'iziston parodalaridan ularni hali so'ragan yo'q. Mana buni 10.5 ga bermayapti mashinasiga. Qanchadir narx aytib shekilli 10.5 ga bermayapti. Demak, 11 million narx aytgan shekilli sizga beraman deb turibdi. Ikkovining orasida 500 ming rol o'ynayapti. Bu ham baraka bo'lib shekilli hozir bilamiz. Qancha bo'ldi bu? 8 million 800 ming 88 bo'libdi mana shu buqacha. Sizni ham yillaringizda ko'rasiz aka, kayfiyatingiz olgan odam mana 88 ga olibdi. Iloyim katta buqa bo'lib ketsin. Ancha muncha kompyutersiz bitkizibsiz. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. 88 ga. O'y, hadi yaxshi savdolar bo'lyapti. Hozir savdo bo'layotgan joylarga ham borib ko'ramiz. Mana shu savdo bo'lyapti. Xabaringiz bor, qancha beryapti? 6.5 beryapti. Kechki bozor buqacha 6.5 ga bermayapti. Bu yerda savdosi bo'lib turibdi. Ko'rishingiz mumkin. 6.5 ga bermayapti. Ziyon qilamiz deyapti. 7 ham so'rab ko'ravering deyapti. 6 ga 6.5 ga bermayapti. 6.5 ga bermayapti. 6.5 ga lekin bermayapti. Boshqalarda ham ko'ramiz. 600 ga qaysini savdo bo'lyapti mana shu yerda hozir. Savdosi qiziq bo'lyapti. Hali bilganimiz yo'q. Bering, bering deb bo'lib 22.5 deb ketdi. 22.5 ga ketdi. Bena bo'g'oz emasmidi? 22.5 7 oylik bo'ldi. 3ta mol oldi-da, to'g'rimi? To'g'ri. 24 million yana bolalar olib ketdi endi. Ha, yana bolani 3ta mol. 3ta mol mana. Bolachasi mana buqacha chiqib ketyapti. Nechinchisi keldi? 3 4. 3 4 teshiradi ekan. Yosh mol. 7 oylik. Oldida bor. Endi ba'zi doktor ham 12-15 kun yam yig'ib juda zo'r gap. 22.5 million bola novvoz qonida 7 oylik deb 5.5 Aka, o enasini yechib yuboring, bolasini yechib yuboring. 5 oydan ustida dedi, baribir 10 kun, 15 kunlik bo'ladi, baribir yabi. Qulluq bo'lsa 22.5 ga chiqib ketdi. Mana shu yerdan boshlaymiz. Bolachasi novvoz. Nechinchisi polvon? Birinchisi. Birinchisi enasi bilan hali.
Nechta sut beryapti birinchi qoringa? Mana 18 ta, 17 ta. Baxshiga qarab. Baxshiga. Qancha qildi bozor bugun? Bilmayman. Bilmadim qancha qildi ekan. 40 million deyapmiz, 30 million qilgan. Ha. 40 million narx aytayapsiz. 30 million qilgandi. Mana. Bolachasi bu qancha pulini to'laydiganda shved. Arqanga tushmadi-da? Qancha bo'ldi bu? Nechi bo'ldi? Qori qancha dedingiz? Qancha? Yana bo'lami? Baraka bo'ldimi? Endi olib kiryapti. Yo'q, baraka bo'lmadi. Yangi arqam endi sotdim. Hozir savdo bo'lyapti mana shvetimiz. Hozir savdo qilishadi. Qancha beryapsiz? 11 million 700 ga chiqdi. 11 million 700 ga hozir chiqdi. Hozir ko'ramiz. Nechinchi bolasi telefon bo'lib qolgan uchun gaplashib. Birinchi bolasi baribir. Birinchi bolasi bo'lgandan keyin necha oyligini hozir bilamiz. Necha oylik ekan bu? 4 oylik ekan. Eldorbek, salom alaykum. Aha. Kelsin kelsin. 4 oylik bu g'oz. Yerda savdo yaxshi bo'lyapti hozir. $11 million 700 ga chiqdi. Aha. Bo'g'az bo'lganini bilganda kelmasdim. Ha. Men bilmadim. Yonida novosmami deb qo'yodingizmi o'zingiz? Yo'q, olgan edim 3 oy oldin. Ha, aslida qochib qolgan ekan. Olgan edi-kan, yemlayotgan edi-kan. 11 million 700 beryaptirdi hozir 12 millionga chiqdi. Bu tog'am 3 oy oldin olgan ekan. 3 oy oldin olgan ekan. Bo'g'oz chiqib qopti yemlar. Unaqa bo'g'ozligini bilganimda olib chiqmasdim dedi. Endi tartasini yirtib qo'ymaydi dedi. Shunaqa deyishadi. 12 millionga. 12 millionga berilmayapti hozir. Bunarjan. Menga qara 500 millionni berdi, olsin, yoqsin aytasan shu bo'ldi. 14.5 hozir bo'lyapti. 15 ga olin deyapti. 500 ming talashyapti. Mashina oldi o'rtasida. $14 million 700 million 700 million 14 million 700 baraka bo'ldi. 14 million 700 Bo'ldi avval tez endi bor. Yana aynib qolmasin. Bittadan smelta aldi. Baraka bo'lganidan. Ketdi odamlar hammasi kiloga. Aytinglar, 1 tonna chiqibdi deyishasida. 1 kiloga nima dediz? 1 tonnaga yaqin kelib qolar endi barakasini bersin deymiz. Aytgansiz kecha. Yo'q, baqqan odam ham. Baqqan odam ham endi sal pulli bo'lsin deymizda. Yaxshi kunlariga. Qayerda bosib olyapti? O'z metalni. O'va zo'r kelyapti, sho'ri keldi zo'ri bilan. Bo'ldimi? Yo'q, 37.5 dan bo'ldimi? 37.000. Skitga bormi? Gap yo'q. O'ziga dehqon o'ziga hisob bersin deb 37.000 dan bo'pti. Qani hamma mana ko'rib turinglar, omale. Bu akalar mana shunaqa oladi har doim. Masmetalni ham. Dehqon ekan bu qani tepalarni. Haqiqiy nard o'ynaydigan ekanda tepasiga chiqib olib. Shu yerda
mol ko'payib ketganligi uchun o'chirib tutdim. Aytinglar endi bir tondan chiqsin deb 750 kilo kelar. Bir tondan kelsin deyapmiz endi. Buni ko'rishadi. Novosni ham olib beraylik. 324 kilo. Ha, bir tondan yesin. Dehqonlik ekan. Noyim, bir tondan yesin, dehqonlik ekan. Qarakasini bersin. Chiqaring. Topdi. Kilo çıktı. 37 minden 902 kilo çıktı. Bir tonda kesin diye hatırladık. Dehqonlik ekan. Bax, mana de shunchachalik baqani. Hoy, barakasini bersin. Mol olib boring. Allohdan ketdi. Men sal savdo bo'lyapti-ku. Qancha beryapsiz? 2,5. Necha oylik ekan bor? 19,5 beryapti-ku. Muqolla 3 oydan o'tgan 4 oyga yaqin. Avval baxishda ham zo'r baxib qo'yibdi. Mojizdan naqaga baqqanmi qisirga bo'g'oz chiqib qoldi menimcha. Bu hali baylangan edi. Baylangan edi. A bitta joyda turgan qaray turpoq ham yeyapti. 19 million beryapti hozirgisi. 19 million berilyapti, berilgan yo'q. 3 oydan o'tgan 4 oyga yaqinlashib qolgan. Birinchi qoringa. Ko'rishingizlarmi? Gaplashamiz. 13 million to'lizmi yo'q desam, menga bersam degan ekan shunday ekan. Hoji qancha bo'ldi? Qancha berdingiz? Kelakan so'rayapti hozir. Necha oylik edi? 6 oylik 13 million 400 mingga. O'zimiz mahallaning mol edi. 13 million 400 ga. Yaxshi bo'pti. 13 million 400 ga oldim. 7 oylik bo'ldi. Hallo aka, necha? 1 2. Birinchisi. Birinchisimi? Birinchisi aka. So'rayapti. Ana foydasiga so'rayapti. Bering hallo aka. Bu 4,5 narx aytibdi-da. Olgandan keyin. Bu hallo deganiga. 300 ming foyda beryapti. 300 ming foyda bersa yo'q deyapti. Endi bilmadim, to'g'risini aytaman. Endi kimlarda yana narxi varadi. Endi biz ham foyda berayotganini olib qo'yamiz. To'g'rimi, to'g'ri emasmi eshitdingiz? Endi buyog'i xudo biladi. Bozorda foydalansa bo'ladimi deydiganlar, o'zimiz eshitganmiz. Iloji yo'q. Olib qo'yamiz deb biz ham ongimiz kelgandan keyin. Munchaga oldi mana 300 mingga bermayapti. Mahallani mol edi, meni mahallam mol edi. Mana ertalabdan beri savdo qilib, lekin olib chiqdi. Olib chiqqandan keyin 300 ming foyda berdi. 13 million 400 bo'lgan.13 million 400 edi, 13 million 800 ga chiqdi. 14 million 200 berin diye. 800 ming bo'ladi. Hali bo'lgan yo'q. Gracias.
4000'e aldım diye. Hürmet var ya, hürmet var. Anla. Mina faydalanamam diye. Faydalanamam diye. Mas savdo bo'lsa bitsa narlar. Bar baraka. Xursandmisiz? Xudo bersin sizga vizolarni. Ha. 400 ga oxiri baraka bo'ldi. 13 8. Mana foyda qilyapti, bo'ldi. Baraka bo'ldi oxiri. Kam 20 da. Ha. 2 kam 20 beryapti mana shu smetaliga qarab turinglar. 2 kam beryapti da 20 ni tepasida gaplashamiz debdi. 20 ni tepasida gaplashamiz. 20 ni tepasida gaplashamiz. 20 ni 20 million bo'lsa oling deb. 12 million qaysi biri? Darigisi. To'royli bo'lmoqchi. To'royli 12 million 800 ga, u hali 600 qilishyapti turdi. 12 million 800 ga baraka bo'lib 6 oylik chiqdi. Bo'g'ayli bo'g'asida bitta to'g'ri. Mana shu baraka bo'lganlaridan olib qo'yamiz. 12 million 800 ga bozor ham qimmat, arzon emas mana oddiy misol bitta birinchisiga. Adash, olin endi yorilibdi. Ha endi bu yer ham aytib, osi yengil olsa yengil sotasiz. Bas 100 ming so'rashyapti. 20 bir gap. Bar baraka. 20 millionga baraka o'tib ketdi. Mana bersin. 20 million. 20 millionga olib chiqishi va baylashib qo'ydi mana. Oraya ko'rak, o kichkintoy. Va bu kichkintoy qancha oldi? Teshirgan olib keldimi? Ha, kichkintoy teshirgan olib keldi. Hali bo'lmadi. 5 oylik. 5 oylik bo'g'oz ekan. Bo'ldi, 5 oylik bo'g'oz chiqdi. Teshirtirishga o'zi qorin tashlab qo'ygan ekan-da. Akbar aka, ekovmi? Va bittasi bizda. Qancha? 20 million 100 ming. 20 million 100. 20 million 100 ming. Bittasi talg'ir 20 million 100 mingga. Mana. Berin endi anchadan beri savdo qilib, ikki kura ekovi. Bunisi 7 oylik, mana bunisi kuni qolganlaridan. Kuni qolganlarda savdo qattiq bo'lyapti. Yelin qo'zg'ap. Ko'rishinglarmi? Savdo bo'lyapti mana shu. Necha oylik bo'g'oz bu? Qisir chiqib qoldi. Mana shu qisirga savdo bo'lishyapti. Qisirga savdo bo'lyapti. Nechta tuqqan ekan? 4 ta 5 ta? Yo'q. Yetti million. Bering endi bu yerga foydalanadi. 72 ga olib chiqib oling deyapti. Menga qaramang, menga qara. Endi chi?
Başka yansım et. 71 gün aldım diye patlatıyor. Özel çıkıyor. Oğlum bir azıcık. Yürüyen kolisi gelirken. Bar, bar, bar. 71 gün. 71 gün kısır çıkıp oldu. Bu gazı işine geldi. Kısır çıkıp oldu. 71 gün. 44 de tutkan desem yok. 2 tane 3 de tutkan diye. Biz pazarda karama çıkmaydı. Özüyle ablası. Hemen yok. Başkalarından görüyoruz o. Kaç yaptı bunlar? 24 milyon geldi. Dice kembe oldu. Seçlerse üçlerse mi? 24 milyon geldi. Az yine kembe oldu. 3 olur. 24 milyon geldi. Az yine kembe. 3 olur. 24 milyon geldi. Az yine kembe oldu. 3 olur. Görüp durusu da. Çıkıp yeti yaptı. Bunun için fotoğrafı gemi sotur genlerden başlayayım. Kaça bir yaptın aşı yeti? Hoş dolu. 1 milyon 700 bin. 4 milyon 700. 4 milyon 700 sonra şey yaptı. 5 bin oldu. Hoş dolu. 47 yarım. 47 yarım bu. 47 yarım kunacınca 47 yarım bereke buldu 47 yarım gel ben o gen ben dedi odan bergenim yolu ekin dedi bana bozorda 47 yarım gel bereke buldu 45 gel bereke buldu 45 gel 45 gel baylandı bir çeke yolu 4 milyon 500 bin gel bereke buldu 4 milyon 500 bin gel Çıralı nacına geldi. Çıralı yine şöyle. 5 kilo oldu. 4 yarım. Kaç kere gitti? Bu nacın. Ne oldu bu yine böyle? 20 milyon. 20 milyon. 20 milyon 200 milyon. Böyle bu kadar mı işte? Neçincisi? Birincisi. Birincisi. Neçte sütü aldı işte? 10 da. Kulüden kaldı mı? Yok işte. Ha koma yaptı. 10 da sütü yaptı. Kulüden kaldı mı desem yok diye.